İşxonada plyukatori zeriktizmi? İşxonadan chiketchizga ishlama yaptimi? Uni-uniga siz shu kameralarni olib bittadan, ikkitadan, uchtadan o'rnatib qo'ying. İşçileriz 10 saatte onu 12 saatte işle verişerdi. Salam aleyküm hemen. Bugün videomuz fakat video kamera, kuzato kamera, sekretli kameralarımızdan var. Orzonadan kımmatı geçiyor. Orzonu 10 dolar, kımmatı 150 dolar geçiyor bol. Şunlar toluk abzorunu. Bundan ki yana bunu unutma belki de sizler. Bundan ki yana sizge eğer yüzde, Türkiye'nizde işinizi kulüple payasız. Diktafonda ezersiz. Diktafonda ezgenize hatiyiz. Telefonda olur, aloqaya çıkarsız, ondan ki eşi daha çoğuruşuz mümkün. Şurada da tolu abzorunu çıkayıp edemiz, ketti bu mesela. Oz maksulatı İngilizce. Bütün Özbekistan boyunca reklam akıldırmak için misiniz? Ondan maşin numaralarına telefon kılırsınızlar. Ketti. Mana dostlar, bu masam syonkamizni boshladik. Kichkinadan to katta gachor ko'rsatib beramiz narx-navosini va kamchiliklari, plus minuslarini imkon qadar sizlarga aytib beramiz. Yusuf ali, bular nech puldan boshlanib nech pulgacha tugaydi? Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Xo'p, bugun videomizda shu Hikvision hayotda har xil turdagi brendlarni kameralari bor. Eng arzonlari Hikvisiondan 1000 megapikselli analogli 110 ming so'mdan boshlanadi. 110 ming so'mdan boshlanadi. Mana shular eng arzoni. 110 ming so'mdan 165 ming so'm, 2 megapikselligi, 5 megapikselligi 240 ming so'mdan. Xo'p, o'rtacha srednyi narxlari-chi? O'rtachalari shu 350 ming, 400 ming so'mlik kameralar. Bular uzr, gapingiz bitta bo'lar ekanman, uzr. Bu arzoni ovoz yozadimi? Qaysi ovoz yozadi, qaysi ovoz yozmaydi? Bularda ovoz yozadigan funksiyasi yo'q. Ovoz yozadigan 2 megapikselli xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ular narxi 210 ming so'm atrofida turadi. Aha. Xo'p, endi eng qimmatligi, keyin buriladi holliklari, suvga chidamliklari qaysi birlar bu yerda? Hozirga chiqarilayotgan kameralarning deyarli hammasi suvga, changga, issiq va sovuqqa chidamli qilib chiqariladi. Xo'p. Xo'p, birinchi hozirga aytgan narxlarimiz arzon analogli kameralarning narxlari bo'lsa, bu tomonda IP kameralar bo'ladi. Xo'p. Narxi nisbatan qimmatroq va shunga yarasha sifati ham yaxshiroq bo'ladi. Bitta eng qimmat qaysi biri bu yerda? Eng qimmati, xo'p, aylanmaydigan silindr formadagi 8 megapikselli 4K formatda oladigan kameramiz 110 dollar atrofida bo'ladi. Va bu kameramiz 360 gradusga aylanadi va eng boshlang'ich 100-150 metrgacha yaqinlashtirib beradigan 210 dollardan boshlanadi. Xo'p, ma'noniz chi mana tepada va pastga qarab turadigan bu kattaroq zavodlarga adash masalan? Va 2 megapikselli uzoqroqda yaqinroq olib kelib beradigan va uzoqroq 40 metr, 50 metr masofani yoritib beradigan chiroqlari bilan narxi 750 ming so'm atrofida turadi. Xo'p, endi birortasidan yo'q bo'lsam, qaysindandir ham bitta qo'yish kerakmi, nechtagacha qo'yish kerak, qanaqa bo'ladi bu? Xo'p, bu joydan kelib chiqib bo'ladi. Eng kamida 2ta yoki 3ta qo'ydiryapti hozir odamlar. 2ta kamera qo'ydirmoqchi bo'lsa, 15 kunlik xotirasi bilan hozirgi tanishtirib o'tgan 2 megapikselli arzon kameramiz, xo'p, o'rnatib berishlari bilan 1 million 100 ming so'm atrofida bo'ladi. Bo'ladi. U hamma yo'q ichida bo'ladi. Bunga nima ketadi bunga? Bitta kameraning o'zimi? 2 dona kamera bo'ladigan bo'lsa, 2ta kamera, 4ta kanalli video registrator. Xo'p, bu degani 2 dona yana zapas joy qoladi va 15 kun atrofida yozadigan xotirasi, kameralar blok kanallari hamma komplekti bo'lib, o'rnatib berishlar bilan 1 million 100 ming so'm atrofida bo'ladi. Bundan arzonroqlari ham bo'ladi va qimmatroqlari ham bo'ladi. Xo'p, buni yana bitta savolim bor. Telefonga o'rnatadigan Wi-Fi-ligi bormi bu yerda? Bular video registrator orqali deyarli hamma kamera hozirgi kunda internetga ulanadi. Xo'p. Va Wi-Fi orqali o'zi yakka ishlaydigan kameralarimiz ham bor. Ular haqida ham tushuntirib o'tamiz. Xo'p, ular bor demak. Bular diktafonlar ham qanaqa yo bular ham sensorlimi, nima bu? Domofonlar. Domofonlar, uzr so'rayman. Knopkalarligi ham bor. Bular internetga ulanmaydigan, lekin hammasining sifati yaxshi. Narxlar bilan tanishtirib o'tsak, bular 40 dollardan turadi. Bular 45 dollardan turadi. Bulardan ham bor. Hikvision analog domofonlar, Hikvisionda IP domofonlari ham bor. IP domofonlari 137 dollardan 200-250 dollargacha boradi. Xo'p. Xo'p, bo'lmasam bu tarafda kameralarimizni ham ko'rsatsak. Bu tarafda nimaga bu kattaroq oqroq, u narigi tarafda qora svet yo'q. Nima farqi bo'ladi bularda? Bular ham asosiy farqi, ha, bu 2 megapikselli 25 karatli ko'rinish katta va bu ko'rsatilganlarga qaraganda
Bular ko'proq funksiyasi, bo'ldi. Keyin mana bitta kichkina ajoyib modeli turibdi. Bu qanaqa bunisi? Bu Wi-Fi orqali ishlaydigan, o'zini xotirasi bo'ladi. Xotira sotib olinsa, xotiraga zapis qiladigan kamera bo'ladi. Narxi 330 ming so'mdan turadi. 330 ming so'mdan turadi. Vodiyda hamma joyiga bora, borib o'rnatib berishlari bilan kelishilgan holatda, to'g'rimi? Andijon, Namangan murojaat qilsa bo'ladi, ustalarimiz bor, borib o'rnatib berishadi. O'zbekiston bo'yicha boshqa viloyatlardan murojaat qilishsa, kelishilgan holatda yetkazib berish va o'rnatib beradigan ustalar topishda yordam beriladi. Ha, bo'ldi. Xo'p. Yusufali, bu kameralarimizdan tashqari boshida aytib o'tganimizdek, sekretni kameralarimiz bormi? Qatta turibdilar. Albatta bor. Ha, bu yerdami? Kichkina kameramiz. Xo'p, mana sekretni kameramiz. Wi-Fi orqali ishlaydi. Wi-Fi orqali bu til Wi-Fi endi ko'pchilik tushunadiki, mana Wi-Fi orqali deyiladi. Buni Wi-Fi emas, telefonda Wi-Fi ga ulanadi, to'g'rimi? Wi-Fi ga ham ulasa bo'ladi, uy Wi-Fi lariga ham ulasa bo'ladi. Internet orqali sizga o'sha ham arxivda ko'rishingiz mumkin, onlayn kuzatib turishingiz mumkin. 2 megapiksellik, 85-90 gradus atrofida oladi. Kamerada mikrofoni ham bor va xotiraga microSD fleshkaga zaps qiladi. Zaps ham bor. Yana boshqa Wi-Fi-larimizni ko'rsatmadi-yu? Qayerda bor bular? Ha, bu yoqdami? Bo'ldi. Ikki xil brenddan. Xo'p. Aimo va Asus brendining kameralari bor. Ichki va tashqi ofis uchun qo'yiladigan har xil kameralari bor. Bular ham Wi-Fi orqali ishlaydi. Hammasi Wi-Fi orqali. Demak, buni ishxonaga, ofisga bir joyga qo'yib, uyda turib yo ulgimay qolsa yo safarda bo'lsa bemalol kuzatish imkoni bor. Uni albatta o'rnatib, telefonning ustanovkalarini o'zingiz qilib berasizlar. Ham yo'g'i ichida bo'ladi. Bor, bo'ldi. Akalar, biz berilmagan savollarimiz bo'lsa, albatta telefon raqamlarini mana shu yerda hozir ekranda ko'rsatib o'tamiz. Ekranda bo'lsa kommentariyada, kommentariyada bo'lsa adzifda bo'ladi. Keyin biz berilmagan savollarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib, barcha turdagi savollaringizga o'zingiz javob olishlaringiz mumkin. Keyin mana aytib o'tganimizdek, sekretni kameralarimiz, bundan tashqari yana ko'pi keladi deyishyapti, zakaz qilib qo'yishdi akalarimiz. Mana Wi-Fi da har xil turdagi bular endi ichida nima deylardi mashinasi? Video registratorlari mana har xil turdagisi, xolasiz kamera, ekranlar, xullas barcha turdagi kameralar bor ekan. Aytib o'tganimizdek, bizning kanalimizdan chiqsalaring skidkasi bor. Gazini bos kanalidan oldi desalaring, bu akamiz skidka qilib beradilar. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar. Ayblarimizni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz o'sha ayblarimizni yo'qotishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.